Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan 15-dars fotorezistor to'g'risida gaplashamiz. Mana fotorezistorimizni ko'rinishi, ko'rib turibsizlar, qanaqa ko'rinishda. Mana ikkita oyog'i bor buni, ikkita oyog'i bor. Plastinkada bu tarafida bitta, bu tarafida bitta oyoqchasi ulangan va bizda mana zigzag ulanishimiz bor. Mana shu zigzag ulanish bu ajratib turibdi ikkita plastinkani. Bu yoq bitta plastinka, bu yoq bitta plastinka va o'rtasini zigzag ajratib turibdi. Qachonki bizda mana shu yorug'lik ta'sir qilganda, mana shu zigzag orasida bo'shliqdan zaryadlar o'tishi boshlaydi. O'ngdan chapga, chapdan o'ngga zaryadlar o'tishi boshlaydi. Buni qanday ko'rishimizni testerda ham ko'rsatib beraman. Xo'p. Mana bu yoqqa o'tkazamiz. Bunisini bu yoqqa bog'laymiz. Hozirgi holatda bizda 736-745 ohm ko'rsatyapti. Bunga men yorug'lik to'saman. Yorug'lik to'sgan sari cheksizlikka qarab ketishni boshladi. Hozir nima bor bizda? Oddiy temir bilan ko'zini yopyapman. Sal ochdim. 1500, 700, 900. Endi buni yorug'likka qarab olib kelamiz. Fanar. Nurga qarab olib kelyapman, chiroqqa qarab pastga tushishni boshladi. 0 dash. Fotorezistorni tekshirishni ko'rib chiqdik. Demak, endi buni sxemada ko'rinishi qanaqa bo'ladi? Xuddi oddiy rezistor chizilishi. Ustidan dumaloq tortiladi va nur kirishi strelkasi qo'yiladi bunaqa. Mana shu bizda fotorezistordagi bir xil joylarda bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Mana shu ko'rinishda bo'ladi. Endi bu fotorezistor bizga nima uchun kerak? Yorug'likdagi yorug'lik nuqtasidan kelib chiqib, biz o'zimizni elementlarimizni funksiyamizni ishlatishimiz mumkin. Misol uchun ko'chada yorug'lik osvesheniyalari ham mana shu element orqasidan boshqariladi. Mana shu element orqasidan boshqariladi. Bu qanday ishlaydi? Sxemasi plus 5 volt. Undan keyin keldi rezistor. Keyingisi lampa. Tranzistor. İşte rezistor. Xo'p. Bu yerda sizlarga yangi tanish bo'layotgan, yangi ko'rinayotgan narsalar tranzistor, ata qolgan narsalarni uje sizlar ko'rgansizlar. Shuni ulab qo'yamiz. Bu R1, R2. Bu fotorezistor bizda. Fotoda berib qo'yamiz. Endi qaranglar, bu qanday ishlaydi? Mana minus. Bizda hozirgi momentda tasavvur qilamiz, shu hozir qorong'i bo'lgan hisobiga hozir bizda qorong'i, bu rezistorimiz qarshiligi oshadi. Nima keltirib
yorug'lik ta'sir qilmayapti. Bizda qarshiligimiz ko'tarilib boryapti mana. Cheksizlikgacha. Ya'ni hozir birinchi variantimiz bizda qorong'i. Qorong'i qarshilik. Cheksizlikgacha bo'ladi. Cheksizlikgacha bo'lsa bizda mana minusda mana qarshilik o'tkazib qo'yganmiz. Plyusdan tok kelmaydi, mana bu o't olmaydi chunki cheksiz bo'lib turibdi bu yerda. Cheksiz bo'lib turibdi. Cheksiz bo'lgani uchun tok plyus o'tmaydi. O'tmagani uchun tranzistor yopiq turadi. Qachonki bizda mana bu fotorezistorimizga yorug'lik ta'sir qilgandan keyin qarshiligimizda biza 200 mana ikkinchisi yorug' kun chiqdi. Qarshiligimiz 210 bo'ldi. Cheksizlikdan 210 qarshiligimiz tushishni boshlagandan keyin bu yerdan bizga tok o'tishi boshlaydi. Tok o'tgandan keyin bu yoq minus bo'lgandan keyin bu yoqqa qarab yuradi. Va bizda tranzistor bazasiga kelib tushadi. Tranzistor bazasiga kelib tok kelganidan keyin mana tok bizda 5 voltimiz kelyapti. Tranzistor ochildi, dal shu o'tib bizda chiroq yoqadi. Ya'ni bu yerda kalitda tranzistorimiz bajaryapti. Tranzistor ochilishi uchun bazasiga biz tok berishimiz kerak. Tok qachonki mana fotorezistorimizga qarshilik kamaygandan keyingina tok o'tishni boshlaydi va tranzistorimiz ochiladi. Agar bu yerda qarshiligimiz ko'payib ketsa, cheksizlikgacha o'tadigan bo'lsa, bizda mana minus tarafidan buni yopib qo'yadi. Ya'ni tranzistor o'zidan o'zi ochilib ketmasligi uchun biz ham shunt bilan minusga ulab qo'yamiz. Endi qaranglar, bu yerda mana bu переменный rezistor, sizlar o'tganingizda переменный rezistor turibdi. Buni sababi nimaga? Bu o'zgaruvchan rezistor bizga yorug'likni darajasiga qarab ochilishi. Misol uchun biz hozirlar bilan 200 ohm va cheksizni ko'rdik. Cheksiz yopiladi. Mana shuni regrovka qilish orqali biza 0 ohmda ochilsinmi yoki 500 ohmda ochilsinmi yoki 1000 ohmda уже ochilishni boshlasinmi degan zadержка deymiz yoki zadachani berishimiz mumkin. Mana shuni qarshiligini ko'paytirib kamaytirish orqali biza yorug'lik ta'siriniga bo'lgan effektni o'zgartira olamiz. Misol uchun kuchliroq yorug' bo'lganda, sal pastroq yorug'lik bo'lganiga qaraganda o'z qarshiligiga qarab bir-birini satnashgandan tok o'tishni boshlaydi. Shunaqa gaplar. Bugungi darsimizda sizlar bilan fotorezistor o'tdik. Sxemada ko'rinishi, u qanday tekshiriladi va sxemada qanday ishlaydi. Qisqacha keyingi darslarimizda xudo xolsa praktik ko'rsatamiz.